Men keldim, men keldim, azizlar. Endi birgamiz. Man siz bitta ish eplolmaysizlar, to'g'risini ayting. Zerikib ketdingiz. Opajoning hamma yozdi menga. Bekor Shahnoz borib, Shahnoz yo'liga bilinibdi. Ay, man bo'lmasam baribir bitta ish eplolmaydi bular. Man ham zo'rg'a istadim. Shancha yetib keldi. Mazza qilib konsertlarni o'tkazib olamiz, a do'stlar. To'g'rimi? Chemodanni ichida sanga sovg'am bor. Robiyaxonga menga shunaqa chiroyli sari tikkanmiz. Bugun новость, yangilik bo'ladi. Reels qo'yamizmi? Давай. Коллаб ждите. Jinni. Ты чё? Я, поверь мне, делала. Hammamiz, xudo xohlasa, kino festivaliga ketyapmiz. Qirg'iziston kino festivaliga. Qoldirdim istoriyamda. Ha, yo'q? Да. Mana Robiyani istoriyasiga o'tib, lokatsiyani olib olinglar. Diymani kechqurun qo'yaman. Bu istoriyaning qizig'i. Mahmudjon aka, kimlar kelibdi aktyorlardan? Hozircha taniqligi man. Siz, a? Главный. Keyin havas guruh. Dalagan gasolina. Dalagan Kipri qo'ydim. Kiprida gap bor. Hozir o'zim qo'yib oldim bu kiprilarni. Atak man qo'yardimmi? O'rganib oldim. Mana shu teatrda bo'lar ekan, biz yetib keldik. Такой, такой театр. Organizatorlar. Va biz ketdik. Yuring, Mahmudjon aka, siz bilasiz, yo'l boshlang. Ketdik. Sizda bor, a? Ketdik. To'g'ri, bizniki. Bizga alohida гримёрный xona berishadimi, aka? Kalta ham bor o'zi. Ha, yo'q. Singlim deydi. Rahmat, rahmat. Sister. Sister. Sister emas, sister. Qirg'izchasi. Ha, man qaysi samolyotda uchdim, bilasizlarmi? Tez tez jet. Tez jetda. Bilasizmi ma'nosi nima? Tez yet degan. Auf. Jet Sigma. degani, yet degani, to'g'ri. Ha, yet degani, tez yetib ol. Tez yetib keldim lekin. Umar ushlab chiqish shart. Милая березочка. Ketdik. Qochaveraylik. Qoch. Hozir uxlaymizki, bu daqiqalar yana qachon keladi? Да.